Assalamu alaikum, aziz doshim, kanalimizga xush kelibsiz. Ko'pchilik ayollar mana shu hayz ko'rishi va hayzni ranglari haqida hali ham tushunchaga ega emas va ular juda ham ko'p savol berishadi. Menda juda ham ko'p hayz keladi. Menda juda ham kam kelyapti. Yaqinda ham video chiqarganimda shunaqa savollar berishgan edi. Demak, bugundan boshlab alohida alohida video tayyorlab tushuntirib berishga harakat qilaman, chunki avvallari bitta video tayyorlab men tushuntirib o'tgan edim, lekin oxirigacha ko'rishga eringan shekilli yana qayta-qayta savol berishyapti. O'sha uchun demak, bugun коричневый, ya'ni malla shokolad rangli videolinya kelishi mana shu hayz ko'rayotgan vaqtida. Bu vaqtda nima qilish kerak? Umuman ayoldan homiladorlik vaqtida, emizikliklik vaqtida, klimaks davri boshlanishi vaqtida mana shunday ajralmalar kelishi. Bu tabiiy holatmi yoki bu holatda biz nimalarga e'tibor berishimiz kerak? Mana shu haqida bugun to'liq ma'lumotga ega bo'lasiz. Demak, qachonki sizda har doim 21 kundan 35 kungacha bo'lgan oraliqda siz har doim hayz ko'rasiz. Kimdir bir oy to'liq ko'radi, kimdir esa 5 kun cho'zilib keladi. Bu ham normal holat. Kimdadir 3 kun cho'zilib keladi, kimdadir sal ertaroq keladi. 2-3 kun, 5 kun, boringki bir hafta oldin keladi har doim. Bu ham normal holat hisoblanadi. Demak, mana shu hayz ko'rayotgan vaqtingizda hali qon kelmasdan oldin sizda mana shunday коричневый выделение keladigan bo'lsa, siz qo'rqib ketmang. Avvallari menda bunday holat bo'lmasdi deb hayron ham bo'lmang. Bu tabiiy holat hisoblanadi. Ya'ni tuxumdon o'z funksiyasini o'zgartiryapti. Mana shu hayz kelishiga tayyorlayapti. Mana shuni hisobiga sizda gormonlar o'zgaradida, mana shunday videolinya keladi. Bundan hech ham xavotir olmasangiz bo'ladi. Keyingi o'rinda, agar sizda klimaks davri boshlanayotgan bo'lsa, ba'zan 40 yoshda, ba'zilarda 45, ba'zilarda 50 yoshda, mana shu oraliqda, ba'zilarda esa 37 yoshda ham, 38 yoshlarda ham mana shu klimaks davri boshlanadi. Bu holatda ham siz mana shu videolinyadan bilishingiz mumkinki, sizda bu davr boshlanayotganligini. Klimaks davri boshlanishi oldidan arafasida albatta sizda hayz kelmaydi. Juda ham kechikib keladi. Kelgan holatda ham sizda mana shunday malla rangli ajralma keladi. Umuman mana shu prokladkaga qaragan taqdiringizda u juda ham quruq bo'ladi. Bu degani, demak, sizda klimaks boshlanishi bir belgisi hisoblanadi. Agar sizda bu erta klimaks bo'ladigan bo'lsa, albatta ginekolog tekshiruvdan o'tishingiz kerak. Agar sizda normal holatda bo'ladigan bo'lsa, lekin sizda juda ham tez-tez asabiylashish, bosh og'riqlari bo'ladigan bo'lsa, albatta itsiklim vitamin kompleksini yoshingizga mosiga qarab olib, har kuni bittadan ichib yurishingiz tavsiya qilinadi. Bu sizga mana shu klimaks davri yaxshi o'tishiga yordam beradi. Shu bilan birga klimaks davri arafasidagi ayollarga kalsiy iste'mol qilishini tavsiya qilgan bo'lardim. Chunki bu davrga borib sizga suyaklar amortlashadi sizda. Bu esa borib-borib suyaklarda qaqshab og'rishlarni keltirib chiqaradi. Mana shu kalsiy yetishmagan taqdirda albatta sizda bu holat yuz beradi. Agar siz kalsiy har qanday kalsiy glukonat tabletkasimi yoki bo'lmasam kalsiy D3 tabletkasini yoki bo'lmasam oddiygina D vitaminini iste'mol qiladigan bo'lsangiz ham, kattalar uchun mavjud bo'lgan, demak sizda mana shu kalsiy yetishmovchiligini oldini olgan bo'lasiz. Mavzudan birozgina chetlashib ketganligim uchun uzr so'rayman. Keyingi, agar sizda hali homila vujudga kelmagan, siz 40 ba'zan 50 kunda sizda hayz kelyapti. Hayz kelishi oldidan albatta sizda xuddi shunday коричневый выделение yoki bo'lmasam qon o'rniga ham mana shu коричневый выделение kelyapti. Bu holatda siz zudlik bilan o'zingiz tekshiruvdan o'tishingiz kerak. Chunki bu sizda polikistozni yaichnik bo'lishi mumkin, ya'ni tuxumdon polikistozi bo'lishi mumkin. Bu holatda sizda homila ham vujudga kelmaydi.
Keyingi, agar sizga shifokoringiz mana shu gormonlar to'g'irlash uchun gormonal preparatlar yozib berdi. Bu holatda mana shuni ichish davrida mana shu tabletka tugash arafasi sizda mana shunday rangli ajralmalar keladi. Bu ham tabiiy holat. Siz xursand bo'lingki, sizda gormonlar o'z joyiga tushyapti. Keyingi o'rinda hozirgi kunda gormonal spirallar ham juda ham ko'p. Bundan juda ham ko'pchilik ayollar foydalanadi. Ba'zi ayollar esa o'zlarida qanaqa spiral borligini ham bilmaydi. Gormonalmi yoki bo'lmasam oddiy spirallarmi? Ular tushunchaga ega emas, shifokor shunchaki qo'yib yuborgan hisoblanadi. Bu holatda ham agar sizda gormonal spiral bo'ladigan bo'lsa ham, sizda mana shunday ajralmalar keladi. Bu ham bilingki tabiiy holat hisoblanadi. Bundan ham xavotir olmasangiz bo'ladi. Keyingi, agar sizda har oy homilador bo'lishni kutyapsiz, hayz siklingiz normal holatda, lekin mana shu ovulyatsiyadan keyin, ovulyatsiya bilamiz, hayz ko'rgan kuningizni 14-15 kunlarga borib taqaladi. Mana shu kundan boshlab sizda oz-ozdan malla rangli ajralmalar kela boshlaydi. Mana shu keladigan vijeleniyangiz ham juda ham mallarangda, ba'zan juda ham och mallarangda keladi. Bu holatda ham bilingki, sizda progesteron yetishmayapti degani. Bu holatda albatta siz progesteronni o'zida jamlagan tabletka iste'mol qilishingiz tavsiya qilinadi. Qachon? Qachonki siz ovulyatsiyani aniqlab, jinsiy aloqada bo'ldingiz, anondan keyin esa hayz ko'rgan kuningizni 18-chi kunidan boshlab 10 kun davomida har kuni bittadan ikki mahal hech bo'lmaganda dufaston ichib yurishingiz, bir xil vaqtda ichib yurishingiz tavsiya qilinadi. Bu esa sizda progesteronni normal holatda yetkazib berib, homila borib, bachadonga joylashishiga kattagina yordam beradi. Undan keyin 10 kundan keyin siz albatta test o'tkazasiz. Test qilganingizdan keyin agar sizda homiladorlikni bildiradigan bo'lsa, albatta puldan qochmasdan mana shu progesteronni doimiy ravishda yetkazib turishingiz kerak. Qachonki siz yetkazib bera olmasangiz, bu holatda homila yaxshi o'smay qolishi ham mumkin. Hech bo'lmaganda 12 haftalikgacha siz har kuni ichib yurishingiz tavsiya qilinadi. Ana endi homiladorlik davri. Homiladorlik davrida ham sizda malla rangli ajralma kelishi, bilingki, bu sizda patologiya hisoblanadi, bu tabiiy holat emas. Bu sizda homilada katta tushish xavfi bor degani yoki bo'lmasa mana shu progesteron gormoni homilada yetishmayapti degani. Bu holatda ham albatta siz zudlik bilan shifokor ko'rigidan o'tib, shifokoringiz qaysi dori-darmonni sizga tavsiya qilsa, albatta uni vaqtida iste'mol qilib yurishingiz yoki utrushiston, yoki dufaston yoki bo'lmasa, oddigina progesteron ukolini tavsiya qilishlari mumkin. Agar siz progesteronni yetkazib bermagan taqdirda bilingki, homila yaxshi o'smay qolishi yoki bo'lmasa mana shu yuragi 8 haftadan o'tib urmay qolish holatlari ham bo'lib turadi. Chunki progesteron homila uchun eng kerakli gormon hisoblanadi, kerakli oziq modda desak ham bo'ladi. Keyingi o'rinda, agar sizda, siz hozirgi kunda emiziklisiz. Emizikli ayollarda ham xuddi mana shunday rangli ajralmalar kelish ham tabiiy holat hisoblanadi. Ba'zan ayollar aytishadi, men hayz ko'rmayapman, faqat har oyda yoki 2 oyda bir malla rangli ajralma kelib, 3 kundan keyin yo'qolib ketyapti yoki 2 kundan keyin yo'qolib ketyapti. Lekin men homiladorlikdan saqlanganim yo'q deyishadi. Lekin bilingki, siz saqlanmasdan noto'g'ri qilasiz. Agar emizikli vaqtda ham sizda malla rangli ajralma kelyaptimi? Demak, sizda tuxumdon o'z faoliyatini boshlayapti. Tuxumdon o'z funksiyasini davom ettiryapti degani. Mana shunday malla rangli ajralmalardan keyin albatta sizda ovulyatsiya yuz beradi va siz yana qayta homilador bo'lib qolishingiz mumkin. Keyingi o'rinda albatta mana shu hayzdan oldin ham siz emizikli ayol bo'lsangiz ham bunday rangli ajralmalar keladigan bo'lsa ham umuman xavotir olmasangiz bo'ladi. Sizda hayz kelyapti.
tuxumdon o'z faoliyatini yaxshigina olib boryapti, lekin homiladorlikdan saqlanishingizni ham tavsiya qilgan bo'lardim. Ba'zan mallarangli videlinadan xavotirga tushishga asos yo'q. Qachonki sizda homila vujudga kelmayotgan bo'lsa yoki agar homilador bo'lsangizgina siz bundan xavotir olsangiz bo'ladi. Bugungi ma'lumotim ham albatta sizga foydali bo'ladi degan umiddaman. Bizni kuzatishda davom eting, kanalimga obuna bo'ling va albatta doimo sog' va salomat bo'ling.